Mani oldimga ba'zi ajoyib odamlar keladi, bunday deyishadi: "Davron aka, manga ja unchalik kuchli xotira kerak emas siznikichalik, manga bunaqa natijalar kerak emas, man o'zim uchun ozgina anaqa qilsam bo'ldi, man sizchalik bo'lmoqchi emasman, kerak emas." Bilasizlarmi, nimaga o'xshataman lekin? Yo manga 10 milliard dollar pul kerak emas, manga 10 million dollar ham yetadi, man anaqa unaqa ja u Bill Geytschalik bo'lmoqchi emasman, ja unchalik emas, man где то bir Zafar Hoshimovchalik bo'lsam ham yetadi. Примерно mana shunaqa eshitaman bu narsani. Haligi 11 yil, 12 yil bir narsa bilan shug'ullangan odam oldiga kelib, yo endi man sizchalik bo'lmoqchi emasman, haligi tanlovi borda shunaqa, xohlasa bo'la oladi 3-4 oyda, lekin bo'lmoqchi emas. Bu bahonani teskarisi bu, tushunyapsizlarmi? Teskari bahona. Yo'q, manga unaqa katta katta muskullar kerak emas, nima qilaman, haligi xuddi o'sha muskullarni qilish osonda. Shunaqa gaplar. Sog' bilan omon bo'ling, meni rivojlantiring.